Shuni o'zimi? Albatta. Yuring, man sizga undan zo'rini ko'rsataman. Keling, Yuring. keling. Shahboz aka, bu Soya Ispaniya texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqarilgan, O'rta Osiyoda analogi yo'q luxury darajadagi matras. Bu Infinity, bu ham ispaniyalik, lekin o'zini uslubi bilan ajralib turadi. Bilsak bo'ladi, bu nimasi bilan? Hozir ko'rsataman. Bu Infinity balandligi 24 sm bo'lgan ideal yumshoqlik. Bu sizga Mouse Nevropur aromaterapiyasi, bosim nazorati va tanangizni to'liq qo'llab-quvvatlashga yordam beradi. Shuni o'zimi? Albatta. Yuring, man sizga undan zo'rini ko'rsataman. Keling, Yuring. keling. Shahboz aka, bizniki ham 24. Bu Soya matrasi anti-allergen, jakard qoplamasiga ega, Icon texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqarilgan, ko'piklardan tayinlangan, yumshoq, sifatli, ancha yil xizmat qiladigan luxury matras. Bir tomonga yotish og'irligi 120 kilogrammgacha. Kafolati 6 yil, uzoq yillik ishonch va tayanch. Shahboz aka, bizniki ham 120 kilo, 6 yil kafolatga ega. Eng asosiysi, hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Videoga like bosing, izohlarda qaysi matras yoqqanini yozib qoldiring. Hoziroq pastiga havola orqali ro'yxatdan o'ting. Menejerlarimiz siz bilan bog'lanishadi.